ettik. Hoppa, qadirdonlar, Namangan Norin mashina bozoriga qadirdonlar, mana ko'ryapsizlarmi? Prado laqabli do'stlar Niva avtomobili kelibdi. Polnisda do'stlar navrot qilingan. Albatta do'stlar 1 so'm chiqimi yo'g'idan so'ragan akalarimiz bordi. Qadirdonlar, temir metan. Undan tashqari avtomobilimiz do'stlar o'sh polnisda salonlari ham katta yo'q bo'lgan. Do'stlar Mercedes diskalarigacha qo'yilgan. Mana avtomobilimizning holatlarini ko'rishlaringiz mumkin albatta. Gap so'z yo'q. Qadirdonlar, avtomobilimiz eng birinchi o'rinda. Egalarining o'zidan 60 partiyada albatta. Mana holatlari. Xo'p, avtomobilimiz qadirdonlar sotilar ekan. Endi shuning uchun do'stlar sizlarga bir reklamasini taqdim etay dedim. O'zlarining do'stlar bahosini berasizlar degan umiddaman. Mana avtomobilimizning qadirdonlar ortidan ko'rinish holatlari. Xo'p. Aka yilini necha dedi buni? Yilini so'ramadingiz, xo'p bo'ladi. Ey vatandoshlar, mana salonlarning holatlari, hattoki oynalar ham stiklopadiumli bo'lgan. Hoppa. Ey, mana avtomobilimizning do'stlar sidinalari Captiva'niki. Nima bu? Inamarkaniki. Sidina abagriflar bor. Ishlaydi. Gap so'z yo'q. Ey do'stlar, mana avtomobilimizda monitor, Optiva'da video registratorlar bor. Aka mashina o'zingizdan ha? Xohlasa qadirdonlar, mana egalarini o'zidan olaman degan akalar bor edi. Albatta mehnatimizni munosib baholab qo'yasizlar degan umiddaman. Aka nechinchi yil bu? 96. Qadirdonlar, 96-yil. Omalaki mashinani tayyor qilib qo'yibsiz. Hech qanaqa rasvot yo'q aka. Faqat minish kerak xolos. Mashina nomer bilganga pul beradi. Gap yo'q. Aka, o'zi narxini qancha so'rayapsiz buni? 65 million. Qadirdonlar, 65 million so'm kami bor. Endi xo'sh, orqa stopini ham qo'yaringchi. Qadirdonlar, bir orqa tomonini ham bir stofini ko'raylikchi desam, eshitdimikan akamiz chiqilib. Xo'p, hatto do'stlar bakovdan ham mana katta bakovdan. Ey do'stlar, bu tomonda zavodskiy Niva ham turibdi mana. Xo'p, aka orqa stoflar bitta yaqib qo'yinchi. Hoppa, mana. Gap so'z yo'q, omon ekan qadirdonlar, bombasidan bo'pti. Qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, buni 65 million deyapti. 65 million so'm kam bor. Qiziqqanlar, qadirdonlar, mana ushbu raqamlarga telefon qilib, akamizdan qolgan batafsil ma'lumotni olasiz. Yangi 06 motor qo'yilgan deyilib, temir metan, tayyor gazlari bilan albatta. Albatta do'stlar, sizlarga parisdan qilib kanalimizga obuna qo'yib qo'yasizlar.